Assalomu alaykum. Bugungi mavzumizda Pythonda iterator nima, ya'ni iteratorlar bilan tanishamiz. Agar iteratorga ta'rif beradigan bo'lsak, iterator elementlarini bitta-bitta qaytaradigan obyekt. Iterator hamma elementlarini birdan bermaydi, balki so'ralgandagina beradi. Biz qachonki so'rasak beradi, qolgan payt bermaydi. Iterator qanday ishlaydi? Iterator ikkita metodga ega bo'ladi va inter va next. Bu misollarni hozir misollarda ko'rib o'tamiz. Masalan, numbers degan list bo'lsin va bizga t orqali qilaylikda inter iter okey deb turib numbers desak, bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda biz e'tibor beradigan va nazariy tushunib ketadigan asosiy joyi bu treble. Bu esa iterator. Farqi nimada? Xo'sh, iterable ichida iterator olish mumkin bo'lgan obyekt. Mana bu bitta obyekt va ichida iterator olish mumkin. Iterator esa elementlarni ketma-ket beradigan obyekt. Mana bu bitta obyekt, bu ham faqat iterator bu. Faqat ma'lumotlarni bitta-bitta beradi va mana bu bitta obyekt bundan iterator olishimiz mumkin. Va bu iterator va bu ham bitta o'zgaruvchiga olmayapti. Lekin bu faqat elementlarni biz so'ragandagina beradi. Xo'sh, endi bu elementlarni qanday so'raymiz? Print degan ko'p ishlatiladigan funksiya, next degani bor. Next deb mana bu t'ni bersak, biz natijani ko'rishimiz mumkin. Bizga bir qiymat qaytardi. Agar yana print qilib next yana bir marta chaqirsak, ko'rishingiz mumkin bizga 1 2 keldi. Ya'ni biz 2 marta chaqirdik. Va print qilib yana next yana bir marta chaqirsak, bizga 3 keldi. Ya'ni bitta chaqirdik 1 keldi, keyingi chaqirdik 2 keldi, keyingisida 3 keldi va keyingisida 5 keladi. Agar biz mana bu yerga print agar numbers qiladigan bo'lsak, mana e'tibor bersak, bizga bittada hamma elementlarni berdi. Ya'ni bu obyekt, ya'ni list hamma elementlarni berdi va iterator esa farqlanadigan joyi, biz faqat so'ragandagina elementlarni berdi. Va xo'sh, iterable'ga misollar, ya'ni biz iterator qilishimiz mumkin. Mana bu yerda listdan foydalanib, buni o'rnida tuple bo'lishi mumkin, set bo'lishi mumkin, dictionary bo'lishi mumkin, string bo'lishi mumkin va ularni bemalol qo'yib o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Va biz keyingi ko'radigan misol uchun o'zimiz bitta iterator yozib ko'raylik. Mana bular uzoqda tursin. Misol uchun class deylikda numbers bo'lsin misollar. The class va def inter yozish uchun shunchaki inter degan
xo'sh, metodi bor, ya'ni o'sha orqali qilamiz. Iter self va bu yerda self qandaydir n soni bo'lsin va n soniga boshlang'ich qiymat qilib 1 beraylik. Va bu funksiya return har safar return va bizga endi qaytarsin. Va har safar keyingisiga o'tish uchun bizda def next degani bor. Next va next self qilamiz class obyekt bo'lgani uchun va bunda x degan o'zgaruvchiga self qilib obyektdagi n degan o'zgaruvchini ya'ni yuklaymiz. O'sha iterdagi va har safar bittaga oshirib ketamiz. Self a va return qilib x ni qaytaryapmiz. Ya'ni bu hali obyektlar mavzusiga o'tmadik, klasslar mavzusiga o'tganda. Xo'sh, iteratorning ikkita metodi bor dedik. Bittasi inter va bittasi next degan. Va o'shalardan foydalanib o'zimiz bitta yozdik, ya'ni class obyekt. Klassga numbers degan nom berdik. Uning ichida def iterator qilib va boshlang'ich qiymati, ya'ni 1 dan boshlansin deb har safar, ya'ni har safar deyishim, ya'ni 1 dan boshlansin deb va har safar shu endi bu return qiladi. Va keyingisi har safar next, ya'ni har safar chaqirilganda o'sha mana bu yerdagi n degan qiymatni olyapmizda, har safar 1 ga oshirib qo'yapmiz. Ya'ni bir safar chaqirilganda 1, birinchi safar chaqirilganda, keyingi safar chaqirilganda 2 va uchinchi safar chaqirilganda 3. Ya'ni har safar chaqirilganda qiymati 1 ga oshib boradi shu maqsadda. Endi buni my class deb bitta obyekt olishimiz kerak. Numbers o'zgaruvchi, ya'ni obyektni bitta o'zgaruvchiga oldik. Endi g qila qolaylik. Unga iter deb shu o'zgaruvchini berishimiz kerak. My class bo'lishi kerak. To'g'ri nom bo'lsin. Endi obyektimiz tayyor bo'ldi ishlashiga. Mana obyektimiz korpuslar. Va endi uni chaqiraylik. Print next my class. Inter g degan o'zgaruvchida hatto mana bu yerga g berishimiz kerak. Nima bo'lyapti? Clear tozalab tashladik. Xo'sh, run qilsak. Inter.my class hatto return inter non iterator of type list. Mana bu yerda o'zgaruvchi e'lon qilib qo'ygan ekanmiz tepada. Oldingi yozilgan kodlarda. Return nimaga endi xato ko'rsatyapti? Biz shunchaki endi qaytarib olsin dedik. Biz hali qiymati yo'q, shunchaki klassni o'zini qaytarsin. Klassni obyektini. Self a plus 1. Bu yerda n bo'lish kerak. Emas.
yana bir ko'rib chiqaylik kodni. Xo'sh, n ni berdik x ga, shu n ning qiymatini 1 ga oshirdik va x ning qiymatini qaytardik. Endi ishlasak 1 yani ko'p yoqib olaylik. Ctrl S, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. 1 2 3 4 marta chaqirdik. Shuning uchun mana 4 marta, ya'ni necha marta chaqirsak o'shancha marta. Ya'ni biz o'z iteratorimizni, ya'ni obyekt qilib yozdik. Keyingi xo'sh iterator bo'yicha ko'radigan narsamiz xo'sh iteratorning afzalligi kam xotira ishlatadi, ya'ni har safar murojaat qilganlik uchun. Katta ma'lumotlar uchun ideal, ya'ni fayllar, loglar, streamlar, IP paginationlar uchun sekin asta ishlash, ya'ni har safar murojaat qilganimizdagina ishlayapti. Bu qaysidir jihatlarda ustunlik beradi. Iteratorni kamchiliklariga to'xtaladigan bo'lsak, bir marta ishlatiladi, ya'ni bir marta chaqirilgandagina, o'sha faqat bir martagina ishlatiladi. Xo'sh, indeks yo'q. Bunda biz qaysidir indeks orqali murojaat qila olmaymiz, ya'ni listga o'xshab. Teskari yurish qiyin, iterator oldinga yuradi xolos. Debug qilish qiyinroq. Ichidagi holatni berk, ya'ni ichidagi holat yashil. Mana bu yerda ko'rdik biz interval self, next va iterator ichida har safar chaqirilganda faqat bir marta ishlatilgani uchun ichidagi loglarni ko'rish biroz qiyinroq. Xo'sh, sizlar bilan iterator mavzusida ulashadiganlarim shular. Keyingi darsda ko'rishguncha sog' bo'linglar.